Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizning do'konimizga mana bunday uchtalik тройка lar kirib kelgan. Bu kostyumi, ichida futbolkasi va shimi bor. Bular haqiqiy jinsi, narxlari оптом narxda qilib beramiz har doimgidan. Bunda ham soni oz qoldi. Оптом narxga bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Keyin bu uchtalik тройка bo'ladigan bo'lsa, ikkitalik двойка larimiz ham kelgan jinsilik. Bu ustida двойка cha nimachasi bor, рубашка chasi bor и shimi. Bularni ham оптом narxlarda qilib beramiz. Ikkalasi ham razmerlari standart, Xitoy фабричный kiyimlar. Narxlari doimgidek hamyonbop narxlarda. Bizning do'konimizga kelib, agar bizning qo'yib borayotgan postlarimizga yoki o'sha akkauntimizga подписка bo'ladigan bo'lsalaringiz, hamma kiyimlarni, ko'rpa to'shak materiallarni va одеял larni оптом narxlarda qilib beramiz. Manzilda adashmangizlar. Manzil: Mirbozor, оптом qator, 290-do'kon.